Azizlar, cuma suhbatiga asosiy mavzuga o'tishdan oldin bir bor eslatma qilib qo'ymoqchi edik. Uzoq yaqinlardan bizning Fayzli masjid ziyoratgohimizga mehmon bo'lib kelgan mehmonlarimizni qadamlariga hasanot. Boshqa-boshqa viloyatlardan, boshqa yurtlardan ko'p insonlar bu joyga keladilar. Mana shu mehmonlarimiz ilk keladigan barcha ziyoratgohlarga, mana shu ziyoratchilarimizga va bizlarni tashqarida eshitib turgan barcha opa singillarimizga murojaatimiz, mana shunday tabarruk ziyoratgohga niyat qilibsiz, Xudoni bergani shu. Chunki inson qalbida iymon bor ekan, ulug'larni eslaydi, ulug' joylarni esga oladi. Biroq uydan chiqayotganda men qayerga boryapman degan savolni bir bersak yaxshi bo'ladi. Inson o'zini ruhan tayyorlashi kerak, ma'nan tayyorlashi kerak, kiyim kechagiga, yurish turishiga e'tibor qilib, bunday ziyoratgohga poyi tahorat bilan, bu yerda masjid bor, yana ulug' juma kuni, shu hamma aytilgan shartlarni ado etib, ixlos bilan masjidni, ziyoratgohni eshigidan kirayotganda salom berib kirib, bu joyda kamtarlik bilan, tavoze bilan, odob bilan yurishlik nihoyatda matlub, zarur. Va albatta ziyoratga kirgan paytda ahli qabrga salom beriladi, duoi fotiha, Qur'on tilovat qilinadi. Maxsus joylarda 2 rakat naflan ibodat ham qilish mumkin. Nimaiki hojat bo'lsa, maqsad bo'lsa, Alloh Robbil olaminni o'zidangina so'raladi. Ko'pchilik insonlar turli xil o'sha o'zlarini so'rov maqsadlarini so'rashda xatoga yo'l qo'yib, qayta gunohkor bo'lib qolayotgani ham hammamizga yaxshi ma'lum. Shuning uchun farzand kerakmi, Allohdan so'raymiz. Davlat kerakmi, Xudodan so'raymiz. Omad, shifo, barcha boshimizdagi g'am tashvishlarga yechimmi, buning hammasini Alloh jalla va aloni o'zidan so'raymiz. Ahli qabrdan so'ralmaydi va dunyoda tavof qilinadigan joy birgina Ka'batulloh ekanligini mu'minlar yaxshi bilishlari kerak. Birorta qabrni, birorta tosh yoki daraxtni yoki birorta inson qo'li bilan yasab qo'yilgan ashyoni tavof qilishga islomiy nuqtai nazardan ruxsat yo'q. Bu narsani yaxshi bilishimiz kerak. Aziz avliyolarni ruhlaridan madad so'rash ham yo'q. Tayanch, shifo, yordam, ko'mak so'rash ham yo'q. Buning hammasi Allohning o'zidangina so'raladigan narsalar. Mana shu jihatlarga e'tibor qilishimiz kerak va ziyoratga hovlisida iloji boricha, ayniqsa qabriston atrofida yurganda ziyorat qilinglar, zero u sizga oxiratni eslatadi deyilgan hadis sharifga ko'ra, keling hech bo'lmasa oxirat diyorida oxirat haqida fikr, tafakkur, mulohaza qilish kerak. Kirvarib bo'lar bo'lmas bema'ni bemazmun gaplarni gapirib, hazil mutoyiba qilib, ya faqat suratga tushib ketaman deb kelgan bo'lsa, u tashqarida, u masjidlardan, qabriston ziyoratgohlardan boshqa joyda ham go'zal joylar ko'p, rasmga tushadigan xiyobonlar juda ham ko'p. Bunday tabarruk joylar unday rasmga tushib faqat vaqtni o'tkazadigan yoki bema'ni bemazmun gaplar gapiriladigan joylar emas. Bunday joylarni qadr qimmatini, hurmat izzatini joyiga qo'yib qo'yish kerak. Va kuni kecha o'zim shu qabristonga o'tganda yana o'sha yosh ayniqsa, endi hali katta yoshdagi opalar ekan yoki kampirlar ekan, endi bularda shunaqa udum irim bor-da desangiz, yosh, juda ham yoshlarni, o'sha yigit qizlarni ham hatto qo'liga bitta qag'dan topadi bilmayman, men izlab ham topolmayman, gohida tangani izlab ham topolmaydi. Bular qatdan top keladi, men hayronman. Olib kelib, mana shu yaxshi niyat qilib, hovuzga tanga tashlash kerak ekan. Hali ko'p aytamiz, hali hanuz davom etayotgan odamni xafa qiladi. Baliqlar qirilib ketdi. Tangani yutib qo'yib, u tangadan tarqalayotgan zararga baliqlar o'lib qoldi. Qanchasi? Rahim qilish kerak. Baliqlarga, hovuzga, u ayniydi suvda nima bo'ladi? U yerga qilingan mehnatni ham bir pul qilib, xunuk manzara qilib, o'zimizdan shunday joy qoldirib ketamizmi? Niyat qilib emishki tanga ot. U niyat qilib u tangani yig'ib, bir faqirni qo'liga otsa yaxshiroq bo'ladi. U bitta nima oladi? Uni haqiga duo qiladi. Hech bo'lmasa bir martalik yo'l kirasi bo'lib qoladi shuni. Shuning uchun mana bu jihatlarga ham alohida e'tibor qilishimiz kerak. Qayta-qayta aytilyapti, lekin natija kamroq. Shuning uchun Qur'oni Karimda Alloh taolaning ko'rsatmasiga biz amalan fazakkir fa inna zikrotan fa'ul mu'minin oyatiga muvofiq
eslating, odamlarga eslatma foyda qiladi, mo'minlarga eslatma foydadir degan oyatga binoan siz azizlarga shuni yetkazib qo'yishni iroda qildik. Alloh taolo hammamizga, demak, ziyorat bo'lsin, ibodat bo'lsin, o'zini dargohida qabul bo'ladigan qilib ado etishni hammamizga o'zi nasib etsin.